Bolaligim qaytsa edi yana bir bor ortiga. Bobom aytgan eng go'zal ertaklarim yodimda. Onajonim aytib bergan shirin eng go'zal alla buvimning qo'llarida mato bo'lardi parcha. O'sha damlar, so'ritoklar ostida qilinadigan eng go'zal suhbatlar, beg'ubor do'stlarim ila soylarda suzganlarimiz. Qani edi, bir lahzaga bo'lsa-da qaytib kelsa edi bolaligimiz. Allohim, bizni eng baxtiyor lahzalarda do'stlashtirganing uchun tashakkur. Mana shunday beg'ubor lahzalarni xotirlashga qodir etganing uchun senga ming shukrlar bo'lsin. Bolaligim, seni juda sog'indim.